ikkita parallel joylashgan o'tkazgichlardan tok o'tayotgan holatlarni ko'ramiz ya'ni ikkita holat bor birinchi holatda mana bunday ya'ni ikkita o'tkazgichdan parallel yo'nalishda tok o'tmoqda parallel yo'nalishda degani toklarning yo'nalishi bir xil musbat zaryadlangan zarrachalarning yo'nalishlari bir xil mana birinchi o'tkazgich mana bu ikkinchi o'tkazgich har bir o'tkazgichdan o'tayotgan tok kuchlari mana i 1 va i 2 ga teng o'tkazgichlar parallel joylashib ularning orasidagi masofa mana bunday r ga teng endi savol shundan iboratki mana shu o'tkazgichlar bir biri bilan ta'sirlashadimi ha ta'sirlashadi nima sababdan ta'sirlashadi sababi bitta o'tkazgichni misol qilsak agar mana bu o'tkazgichdan tok o'tishi hisobiga uning atrofida magnit maydon hosil bo'ladi biz aytgan edik konsentrik aylanalar shaklida magnit maydon hosil bo'ladi deb bitta mana shunday aylanani chizdik aslida bunday aylanalardan juda ko'p va mana bu o'tkazgich joylashgan nuqtada ham birinchi o'tkazgichning magnit maydoni mavjud shu magnit maydonning yo'nalishini biz o'ng qo'l qoidasiga ko'ra topar edik avvalgi darsda ko'rib o'tdik buni mana bunday mana o'ng qo'limizni barmoqlarini bukkanimizda bosh barmoq tepaga yo'nalgan bu tokning yo'nalishini bildiradi shunda birinchi o'tkazgich hosil qilayotgan magnit maydonning yo'nalishi yoki mana bu aylananing yo'nalishi mana bunday shaklda bo'ladi natijada birinchi o'tkazgichning atrofida magnit maydon quyidagicha ko'rinishda yoki quyidagi yo'nalishlarda bo'ladi mana bunday aylanalardan foydalanar edik yodingizda bo'lsa mana shulardan bir ikkitasini chizaman tushunarli bo'lishi uchun nima uchun bu yerlarga ham chizyapman chunki magnit maydon shu o'tkazgichning atrofidagi fazoni to'ldirib oladi mana bu taraflarda ham bor men hozir faqat mana rangiga e'tibor bering chizmamizni birinchi o'tkazgichning magnit maydonini ifodalamoqchiman mana bunday yo'nalishga ko'ra birinchi o'tkazgichning o'ng tarafidagi magnit maydon induksiyasi bizdan u tarafga ya'ni chizma tekisligiga ichkariga yo'nalgan bo'ladi bizga qarama qarshi tomonga bu yo'nalishlarni bilish juda ham muhim ta'sirlashish kuchlarining yo'nalishini bilish uchun chap tarafidagi magnit maydon induksiyasi chizma tekisligidan biz tarafga yo'nalgan shuning uchun mana bunday nuqtalardan foydalandik endi birinchi o'tkazgichning demak mana bu ikkinchi o'tkazgich joylashgan nuqtalarda ham magnit maydon induksiyasi mavjud ekan boshqa tarafdan qaraganimizda ikkinchi o'tkazgichimiz tokli o'tkazgichimiz magnit maydonda joylashgan tokli o'tkazgichga magnit maydon tomonidan kuch ta'sir qiladi ana o'sha kuchning qiymati va yo'nalishini hisoblamoqchimiz eng avvalo yo'nalishidan boshlaymiz quyidagicha yozamiz f teng ya'ni mana bu o'tkazgichga ta'sir qiladigan kuch teng bo'ladi i ikki ya'ni o'tkazgichning tok kuchi o'tkazgichdagi tok kuchi to'g'rirog'i va biz uni ko'paytirishimiz kerak quyidagi vektor ko'paytmaga yodingizda bo'lsa uzunlik vektorini ya'ni l ni b ga vektor usulda ko'paytirar edik endi l el nima l bu mana shu ikkinchi o'tkazgichning uzunligi xohlasak uning butun uzunligini olamiz xohlasak uning biror bo'lagining uzunligini olishimiz mumkin umumiy holatda men l 2 deb yozaman umumiy mana shu o'tkazgichning uzunligi magnit maydonda joylashib turgan o'tkazgichning uzunligi l 2 ga teng demak mana bu yerga men hozir l 2 deb yozishim kerak bo'ladi b nima b bu ikkinchi o'tkazgich joylashgan nuqtalardagi magnit maydon induktsiyasi. bu magnit maydonni birinchi o'tkazgichdagi tok kuch hosil qiladi shuning uchun bu yerga men b 1 deb yozishim kerak endi vektor ko'paytma qoidasiga ko'ra men mana shu o'tkazgichga ta'sir qiladigan kuchning yo'nalishini topaman u quyidagicha bo'ladi mana bunday mana o'ng qo'limiz o'ng qo'limizning kafti hozir ichki tarafda narigi tarafda bu bosh barmog'imiz mana bu ko'rsatkich barmog'imiz vektor ko'paytmaga ko'ra birinchi ko'paytuvchi bizda ko'rsatkich barmog'imizning yo'nalishi bilan mos tushishi kerak atayin shunday chizdik uzunlik vektorini men hozir mana bunday tok kuchining yo'nalishi bilan bir xilda oldim demak bu yerga men hozir chizishim kerak bo'ladi ko'rsatkich barmoqning yo'nalishiga moslab turib l ikkini l ikki mana bunday yuqoriga yo'nalgan o'rta barmog'imiz ikkinchi ko'paytuvchini beradi o'rta barmog'imiz hozir chizma tekisligiga tik ravishda ichkariga yo'nalgan bizdan u tarafga yo'nalgan mana bunday bu b bir vektorini beradi shunda mana bu bosh barmog'imiz hozir bizda bosh barmog'imizning yo'nalishi ikkinchi o'tkazgichga ta'sir qilayotgan kuchning yo'nalishini beradi bu bizda hozir f biru ikki deb belgilansa maqsadga muvofiq bo'ladi nima uchun birinchi o'tkazgich tomonidan ikkinchi o'tkazgichga ta'sir qilayotgan kuch bo'lgani uchun mana bunday belgilasak to'g'riroq bo'ladi endi ikkinchi o'tkazgich ham o'z navbatida birinchi o'tkazgichga kuch bilan ta'sir qiladi xuddi shunday usulda endi ikkinchi o'tkazgichning magnit maydonini topamiz yana mana shu o'ng qo'l qoidasiga ko'ra tok kuchning yo'nalishi yuqoriga bo'lgani uchun ikkinchi o'tkazgichimizning ham atrofidagi konsentrik aylanalar shaklidagi magnit maydonimiz birinchi o'tkazgichniki bilan bir xilda bo'ladi yo'nalishi chunki toklarning yo'nalishi bir xil shunda mana bu ikkinchi o'tkazgichimizdan chap tarafdagi fazodagi nuqtalardagi magnit maydon induksiyasi qaysi tarafga yo'nalgan bo'ladi qanday qilib topishimiz mumkin buni mana bunga qarab induksiya kuch chiziqlari chizma tekisligida biz tarafga yo'nalgan bo'ladi mana bunday va shu induksiya kuch chiziqlari mana bu yerlarda ham bor ya'ni fazoni to'ldiradi ikkinchi o'tkazgichdan o'ng tarafda esa uning magnit maydon induksiya kuch chiziqlari chizma tekisligiga perpendikular ravishda teskari ya'ni ichkariga yo'nalgan bizdan u tarafga yo'nalgan ana endi xuddi mana shu ifodani birinchi o'tkazgich uchun ham yozishimiz mumkin birinchi o'tkazgichga ta'sir qiladigan magnit maydon tomonidan ta'sir qiladigan kuch endi buni f ikkiyu bir deb yozaveramiz teng mana shu o'tkazgichdan o'tayotgan tok kuchi i 1 ko'paytirilgan mana bunday vektor ko'paytmani yozishim kerak l 1 ya'ni uzunlik vektori vektor ko'paytma magnit maydon induksiyasi endi uzunlik vektori xuddi mana buniki bilan bir xilda yuqoriga yo'nalgan deb olaveramiz umumiy o'tkazgichning uzunligini mana bunday tarzda l 2 yo'nalishi yuqoriga tokning yo'nalishi bilan bir xilda yuqoriga yo'nalgan magnit maydon sifatida nimani olamiz magnit maydon sifatida ikkinchi o'tkazgichning birinchi o'tkazgich joylashgan nuqtalardagi magnit maydon induksiyasini olamiz b 2 ni olishimiz kerak endi yana mana bunday o'ng qo'l qoidasiga ko'ra endi birinchi o'tkazgichga magnit maydon tomonidan ta'sir qiladigan kuchning yo'nalishini topishimiz mumkin mana o'ng qo'limiz endi kaftini ichkariga qaratib oldik ko'rsatkich barmog'imiz mana bu bosh barmog'imiz ichkariga yig'ilgan uchta barmog'imiz ko'rsatkich barmog'imiz bizda ya'ni mana bu vektor ko'paytmadagi birinchi ko'paytuvchini bildiradi l birni mana l 1 l 1 bu yerda hozir tokning yo'nalishi bilan mos tushadi o'rta barmog'imiz endi o'rta barmog'imizni ya'ni mana buni ochsak biz tarafga qarab qoladi ochganimizdan keyin faqat atayin hozir avval barmoqlarni bukilgan holatda chizdim endi uni ochganimizda biz tarafga qarab qoladi b 2 ning yo'nalishi ya'ni ikkinchi ko'paytuvchi shunda bosh barmog'imizning yo'nalishi birinchi o'tkazgichga ta'sir qilayotgan tokning yo'nalishini bildiradi uni biz mana bunday ifodalasak maqsadga muvofiq bo'ladi f ikkiyu bir ya'ni ikkinchi o'tkazgich tomonidan birinchi o'tkazgichga ta'sir qiladigan kuchning yo'nalishi ekan kichikroq ko'rinishda chizadigan bo'lsak shu jarayonni mana bunday ifodalanadi agar toklar parallel bo'lsa bir biriga tortilar ekan keyingi darsimizda toklarning yo'nalishi qarama qarshi bo'lgan holat uchun mana shunday ta'sirlashish kuchini yo'nalishini topishni o'rganamiz